Ertadan keyin jang. Jangga chiqyapsanmi? Da, yomon qo'rqyapman, lekin jangga chiqishdan oldin ko'tarib ekib qo'ymasin boshim bilan deb. Mana shu bir qani qiziqardi ertan jangga chiqqan payting. Jog'ini ikkiga ayirib yer. Xo'p. Jang jangga nasib bo'lsa omad tilayman inshaalloh. Yengasan. Inshaalloh yengasan. Jangga omad tilayman. Qanday ketyapti ishlar? Hayot qanday ketyapti? Yashash. Hayot zo'r. Ja, senchalik kachok bo'lmasam ham harakat qilyapman sekin. Bunaqa qara, Jasur. Qaragin. Ha, ko'ryapsanmi? Mana ko'ryapsanmi? Bilakni ko'ryapsanmi? Tirnirabka qilayotganim yo'q bir oydan beri. Bir oydan beri Jasur. tirnirabka qilayotganim yo'q. Odam sog'indi seni. Kel jigar, sog'ingan bo'lsang mana senga deb mana kelsang mana shunaqa qara. Men nima deydi? Judayam Qozonni serpmaydigan odamman-da, qara, sho'rva osib qo'yibman, sho'rva. Voy, mashalloh. Shunaqa talantlarim ham bor. Mana mazza qilib sho'rvani otib qo'yib, go'shtda bir 4 soatda pishadi. Mashalloh. Mana Jasur, kelsang, uyimga kelsang mehmon qilaman. Yeb ichib, mazza qilib o'tiramiz. Do'stona, jang o'z yo'liga, hayot o'z yo'liga. Insoniylik. Rahmat, jigarim. Lekin men sendan ozgina xafaman. Nimaga xafasan? Даже Saturn stories qilyapti-da. Bilat, seni jangingda tinmaganman men, omad tilaverib, istoriya qo'yaverib, efirlarimda gapiraverib, intervyularda gapiraverib, onasini emsin, qizig'ardi. Bitta istoriya qo'yganing yo'q a seni? Bu hali 2 kun bormi jangim? Ha, ertadan keyin. Da. Endi boshlaymiz-da birdan. Video ham Onasi- chiqaraman, nasib qilsa video ham chiqaraman jangga. Ha, onasini emdirlaring. Bilat, sizlarni bo'ylaringda men tinmayman. Xoh negativ taraflama, xoh поддержка taraflama. Lekin esingdan chiqmasin, Instagramga kirsang bitta ko'rgin-da anavi bilan Kamil Karate, короче, ikkalamizni podkastimizda yomonlayotgandi, anaqani Saturnni yonini мощный olib qo'ydim. O'rtoqlar, kim ko'rgisi kelsa, Odilxon uz deb yozsanglar, to'g'ri yozsanglar, Instagramim bor. Короче, 800 mingdan oshiq obunachisi bor. Bir kirib ko'rsanglar bo'ladi. Короче, Kamil yomonlayotgandi Saturnni, чётко gapirdim, nima bo'lsa ham o'zbek, u ham o'zini to'g'rilaydi kamchiliklarini, kimda kamchilik yo'q deb. Чётко gapirdim o'sha yerda. Ko'rdingmi, yo'qmi, bir ko'zing tushsa qarab qo'y. Kim kimda aytyapsan, ey? Kim edi u? Kamil, короче, Saturnni yomonlaganda kecha ikkalamiz gaplashib o'tirganda. Keyin men chiroyli qilib yonini oldim. Ha, bitta videosini ko'rdim, o'shani aytyapsanmi? Ha, yo'q, yo'q, yangi chiqdi u adashmasam. Menga qara, давай battle o'ynaymiz. Nima? Одиночный матч.